Azizlar, ko'chasida qurtchasi borlar uchun biz BMW avtomobilini sovg'aga qo'yganmiz. И man aytamanda, masalan, boshqa bir blogerlarda mashinani yutuqqa qo'yishadi, birov borib topshirganini ko'rmayman. Sizlarda ham shunaqami? Shu BMW mashinasini nasib qildi sizga, akajonim. Muborak bo'lsin. Mana haqiqatdan yutib olgan ekan, Honda Elantra yutuq chiqdi mana. Prado mashinasi nasib qildi sizga, asosiy sovg'a. Pradoni kalitini topshiramiz yana. Tabriklaymiz! Millionlik mashina topshiriladi, olib borib berishmaydi. Nimaga, вообще tushunmayman deb. Mana biz olib borib topshiryapmiz, mana ishonchli o'yin. Bemalol qatnashinglar. Hozir ham данный момент da Li 9 qo'yganmiz, BMW qo'yganmiz, Mercedes, Tesla, hamma mashinalardan qo'yganmiz. Musofir Omadi kanalida va tepadagi nomerga Telegramdan yozasiz 7965 162 20 20 raqamiga hozirni o'zida Telegramdan yozib, joylaringizni band qiling. Bugunni o'zida final boshlanadi, xudo xolasa. Omadli bo'lsin. Demak, aytmoqchiligim, o'yinimiz pullik 1100 rubl, 155 ming so'm, 7000 tangani evaziga. Omad, ishonchlizida qatnashinglarda bir.